Assalomu alaykum hammaga. Hayit ayyomi muborak bo'lsin hammalaringga. Xo'p, mana bayram munosabati bilan nishonlab yotibmiz. Xudo xohlasa mehmonlarni qo'limizdan kelganicha joylarga sig'dirib xizmat qilyapmiz, xudo xohlasa. Ukalar keldimi? Xudoga kamchilik yo'qmi? Ha. Ha. Xo'p. Kelaverasizlar, xudo xohlasa sizlarga именно sizga joy topamiz. Mana ayronlarimiz. Hop. Yangiligimiz bor, mana xudo xohlasa pistali ayron.